Bu taomni yeb, xo'jayinimni aytishlaricha, samarqandcha no'xat sho'rayni boplaganmish. Samarqandliklar, shu yerdamisizlar? Qaranglar, go'shtlari xil-xil bo'lib, qanaqa mazali bo'lib pishib chiqdi. Sizlarga xos shu retseptni tayyorlab ko'rsataman. Ungacha bitta like bosib, samarqandlik tanishingizga jo'natib qo'ying. 5-6 soatcha avval no'xatni yuvib, ustidan bir qoshiq sodani solib, yaxshilab aralashtirib olib qo'ygan. Yana ham tezroq pishish uchun skavarka qozondan foydalandim. 2 ta piyozni shunaqa to'g'rab solib, kerakligicha go'shtni solamiz va ustidan yana ham mazali bo'lishi uchun tuz, zira, kashnich urug'larini sepamiz. Mana shunaqangi ivigan no'xatimizni go'sht ustidan adarib solamiz bir tekis qilib. Yarim litrcha suvni ustidan quyib, 2 soatga dimlab qo'ydim past olovda. Oddiy qozonda 3 soatda pishirib olasizlar. Bunaqangi skavarka qozonda menda 2 soatni ichida xil-xil bo'lib pishib chiqdi. Oddiy qozonda aytganimdek 3 soatda pishadi. Shunaqa ham mazali bo'ldi. Albatta shu retsept asosida tayyorlab ko'ringlar. Xo'jayininglarga, uydagilarga albatta yoqadi. Like bosib videoga yaqinlaringizga jo'natib qo'yishni ham unutmang.